Go'yoki unga salom bermaganligi uchun 19 yoshli yigit ikki nafar voyaga yetmagan fuqarolarni o'tkir tig'li jism bilan pichoqladi. Endi uni qamoq jazosi kutmoqda. Kompyuter klubda o'tirganimizda u bola tushib keldi va noto'g'ri gaplashib, noto'g'ri so'rashganligi sababli ozgina jahlim chiqdi. Keyin o'zaro janjallashib ketdik va man oldimdagi pichoq bilan uni oyog'iga tan jarohati yetkazdim. Keyin yana bitta bolaga tiqdim. Bundan qattiq pushaymondaman va bu holatni boshqa qaytarilmasligiga so'z beraman, kechirilishinglarni so'rab qolardim. Bu holatni takrorlamanglar, bu holatni oxiri yaxshilikka olib kelmaydi. Manga o'xshab bunaqa xato qilib, bunaqa joylarga kelib qolmanglar, oxiri yaxshi emas. Og'aynimga qattiq gapirgani, gaplar yoqmagani uchun man bir musht tutdim, urdim, tepdim. Qilgan ishimdan pushaymonman, boshqa qaytarilmaydi, uzr so'rayman, kechirishinglarni so'rayman. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 105-moddasi ikkinchi qismi, ya'ni ikki yoki undan ortiq shaxsga nisbatan qasddan badanga o'rtacha og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli shahrimiz aholisi, mehmonlari, hurmatli ota-onalar, doimiy ravishda farzandlaringizni qayerda, kim bilan yurganligini nazorat qiling va yurtdoshlarimizdan yonlarida taqiqlangan o'tkir tig'li jismlarni olib yurish qat'iyan taqiqlanganligini ma'lum qilamiz.